Uzr, qovoq olib bera olasizmi? Hani pulingiz bo'lsa, mayli, man boshqasidan so'rayman. Hop, oling. Ovuringmi? Hop, oling. Olavering. Hop. Qovoq olib beryaptilar menga. Shunaqa qizlar ko'paysin. Mayli, duo qilib qo'yasiz. Siz orqamdan shunaqa yuraverasizmi? Kassaga borib turing, boraman hozir. Siz ketib qolsangizchi? Ketib qolayman. Kim to'laydi qovoqni ketib qolsangiz, voy? Yo'q, hozir man g'alati bo'lyapman, orqamdan yurmay unaqa. Shokolad ko'ryapsiz. Ha, shokolad ko'raman. Mana bu yerda zo'r shokolad ko'rdim. Kim kim? Ushlab turing mani. Ushlab turing, man ko'rsataman sizga. Soling menga. Zo'r shu ofiz bor-ku. Ha. Man buni olmayman, lekin menga bu kerak emas. Ha? Menga bu kerak. Yo'q, man qarang, bitta yeb ko'rganmisiz buni? Yo'q. Nimaga ochdingiz? O'z qo'lingiz. Voy, qovog'iga pul yetmagan, shokoladga qayerdan yetsin, voy. Anu bitta narsa qolib ketyapti-da olishga. Nima? Xijolat bo'lyapti odam aytishga-da. Menga qarang. Shuncha narsa olib bo'ldingiz ayting endi. Olib kela qoling bir yo'li, olarkanmiz, baribir, to'g'rimi? Qimmat emas. Yo'q, Kamroq mani ham. Kam, xullas puli. Hop, olib keling. Hop. Keldim man. Hop. Qovonni ko'taring. O'zingiz xo'p dedingiz-ku. Man sizni tanimayman. Uzoqroq yuring, iltimos sizdan. Sog'inib tonglar otguncha. Ta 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 ta. Tuman quyosh botguncha. Ko'rdingizmi, bittada chiqazib beradi. Eng muhimi, effektlar degan joyni bossangiz, 8da konsentni bersa, slot bersa, bitta chiqazib beradi. Hop, man so'radim. Yo'q. Hisobot. Voy, bu yerda qidirmaysizmi qayerda? Kerak emas. Bu kerak bo'lsa-chi, shundoq postga kirasiz, Telegramga kirib, Sovet Insta bot desangiz, mana birinchisida 300 mingdan oshgan bizani botimiz chiqadi. Hop, tushundim. Tushundim. Chao. Chao, chao.